Hammaga salom, obunachilar, sizlar bilan men Pablo Jamay. Bugun biz tez blok qo'yishni o'rganamiz. Agar shu videoga 5 ta like kelsa, men orqa machasiga qo'yishni ham o'rgataman. 5 blok naridan turamizda blokni qo'yib, sakrab tezlashtirsa bo'ladi. Voy, chichib. Qaytadan ozgina kasal bo'lib qoldim. Ammo hop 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 qilib 5 blok bo'ldi menimcha. Hop hop, mana hop hop hop. Muhimi bu yerda blok tugab qolmasa bo'ldi. Yana ichib qo'ymay ish qilib. Faqat bu настройка da blok qo'yadigan bitta tugma bor. Alohida tugmasi bor blok qo'yadigan. Ana shu o'shani bosib turasiz, shunda tepaga blok o'shani sakrab qo'yib yubormaysizda. To'g'ri ketaversangiz o'xshaydi. Sakrab tezlashtirsangiz ham bo'ladi. Hammaga xayr, sizlar bilan Pablo Minecraft.